Assalomu alaykum obunachilar, sog'misizlar, omonmisizlar? Bugun Karrakimizda yangilik. Ne yangilik deysizlarmi? Sulton akam to'yxonasi ochildi bugundan. Bugundan ochildi yana. Bog'chani yon boshida toza remont bo'ldi, toza ko'rinishda. Hozir ichiga kirib remontini nechik shaklda, nechik ko'rinishda, nechik atmosferada, shakli zo'r, hammasi ajoyib ishlatishdi. Agar videomizni yoqsa, obuna bo'lib qo'ying. To'yxona ichini ko'rsataman. Yangi to'yxona remont bo'lgan. Gittik esa. Ne geldik? Hozir ichidan ko'rsatamiz. Ichini bilan tanishtiramiz hozir hammasini. Ichiga girdik, xudo xohlasa. Bu kichkina zal bu. Yine obunachilar. Bu yerda гостиница yine birdan umumanlikda qo'llansa yuvib, раковина da o'taverasizlar. Bu aynasi, bu ayna. Mana konditsioner sovutib beradi. Bu yoqda ikkinchi этаж ikkitadan joy bor. Mana потолок i. Hozir endi ichana kiramiz endi. Ichana bu yoqdan xatala taraf ekan giradigan. Bu yerda nima bor ekan, bu yerda kichkina xona bor ekan. Bu ham namozxona o'xshaydi bu. Bu ham ayollarki, ayollar kiradigan taraf, bu yoqdan erkaklar kiradigan taraf. Shu yoqdan giramiz hozir. Bu ham ochiq ekan. Ichiga kiramiz hozir, hammasini ko'rasizlar. Yine to'yxonaning ichi ko'rinishi shu shaklda, shu shaklda bo'ladi. Bu ashulachilar turadigan sahna ajoyib, dim zo'r. Bu giyoh, kelin giyoh o'tiradigan, turadigan joyi. Bu monitorda davrani kuzatib turadi to'yxonani. Vanini, bu ko'rinishda ko'rinib turaveradi. Bu yoqdan bir nima, bu yoqdan bir nima. Ashulachi tomondan bor. Bundan shu gap. Qaysidan ish ko'rib turib ko'radi. To'yxonani ko'rib o'tirasizlar. Yine shakli, ko'rinishi ajoyib chiqqan, dizayni yaxshi, zo'r, gap yo'q. Sulton akama rahmat. Yaxshi etib bizatdi bu yine. Sahnani ko'rinishi yine. Monitorda ko'raverasizlar to'yxonani bu yonini, bu yonini yine. Atmosfera yaxshi, dim ajoyib. Dizayni yaxshi chiqqan yine. Ko'raverasizlar obunachilar yine. Kelaverasizlar. To'ya заказ olaverasizlar. Buyurtma beraverasizlar, kelaverasizlar obunachilar. Ko'rinishi yaxshi, shakli yaxshi, dizayni yaxshi obunachilar yine. Dim zo'r chiqqan. Yine bu yine ustal kursilari yine. Потолок i, dizayni, ko'rinishi, shakli, потолок yine. Chiroqlar qo'yilgan har xil rangda yine. Ko'rinishi, shakli yaxshi, dim zo'r chiqqan. Dizayni yaxshi obunachilar. Ajoyib. Потолок ini ko'rdingizlarmi? Yine bu monitorda ko'rib o'tiraverasizlar, katta. Yonidan bor, buyonidan bor. Kelin kuyov tomondan bor, ashulachilar arkasidan bor, ikki tomondan bor. Zo'r chiqqan. Bu Xazarsda, Xorazmda bir bu. Ajoyib chiqqan. Ko'rinishi yaxshi yine. Dim zo'r, ajoyib. Kelaverasizlar xudo xohlasa. To'ya shu yerga endi bosh endi bugundan ochildi bu. Kunda to'y bor endi bu yerda yine. Bugun ham to'yma sadaqa bor. Shunga tayyorgarlik ko'rib turibdilar. Mana shu yerda съёмка olib turibman bu yerda. Shunga tayyorgarlikni ko'rib turibdilar. Bugundan boshlandi bu endi. Kelaverasizlar endi. Xudo xohlasa Sulton Merob to'yxonasi ochildi endi bugundan. Obunachilar. Ajoyib, dim zo'r. Boshqacha atmosfera. Потолок i dizayn ham yaxshi. Zo'r chiqqan obunachilar. Kelaverasizlar. Dizayni yaxshi chiqqan. Mushak shaklda bu yine. Bu yer obunachilar, bu yer ovqat pishiradigan xonasi, ya'ni ovqat pishirasizlar bu yerda. 4-5 dona ovqat pishiradigan qozon o'rnashtirilgan. Bu yerda hammasi gazga moslashtirilgan gaz. Gazda yonadi. O'tin ikkalab o'tirmaysizlar. Hammasi gazda. Gaz yoqib foydalanaverasizlar. Аккуратный, toza, hammasi dim zo'r, ajoyib. Xonasi shunchaki joy bu yer yana suv qaynatib qo'yasizlar. Bu yonimizda birinchi yayadigan joy o'xshaydi bu. Birinchi yayadigan joy. Bu yoq xonamiz. Davraga buni sarab chiqadigan xona o'xshaydi bu. Tarelkaga sarab chiqasizlar, shunchaki joy. Ovqat sarab chiqadigan, meva-cheva sarab chiqadigan, qand qurt sarab chiqadigan xona bu. Посуда si, tarelkasi, qoshiqi shu yerda turadi. Shunda sarib olib chiqaveradilar. Shunchaki xonasi bu yana. Дальше şona barynça ine. Alysda ornaşdyrylan suw, soğuk suw. Ine gazlaşdyrylan bir bit hemmesi. Odan gelip otur mesela abonaçılar ine. Hemmesi gazda yanadigan bitin. Ine безопасный mo'risi bor ine. Tutuni chiqib ketaveradi. Is, qo'qi, tutuni shundan chiqib ketaveradi. Top-toza, аккуратный, sharoiti yaxshi, imkoniyati zo'r. Boshqacha tuzattirib remont etib ine. Hammasi gazda yanadigan mana obunachilar ine hammasi. Hammasi gazda yanadi bu ine. Sharoiti yaxshi, ajoyib, dim zo'r. Sulton akama rahmat shu tuzatganina ine. Gazda yanib turibdi ine. Аккуратный pultinida ine. Suv qaynayveradi. Bugun kechda sadaqama to'y bor. Shunga tayyorgarlik ko'rib turibdilar. Juda съёмка etib turibman. Ikki joy bu. Yer. Choy qaynaydigan joy, samovar. To'g'ri shundan chiqaverasizlar davraga. Shundan joy. Lyustra osilgan. Shu yerda bir shunchaki bir xonasi bor. Chapga o'tsak, bu yon tarafga o'tsak, bu yon tarafda buz xonasi, ya'ni sovuq xonasi bor ekan bu yerda. Suvingisi, mevangisi, go'shtingisi qo'yib oladigan yer shu yerda. Keyin bu yon tarafga o'tsak, o'ng tomoni. Bu yerda посудомойка yuvadigan joy. To'g'ri davradan to'g'ri shu yerga kelib berasalar. Shu yerda посудомойка da yuvib, taxlab, tozalab yuvib qo'yadigan xonasi. Shu yerga kelib tashlayveradilar. Shundan joyi bu yer.